Salom muxlislar. Ushbu video Gollivud yulduzlarining faoliyati davomida olgan eng qimmat gonorarlari haqida. Quyida keltirilgan aktyor va aktrisalarning birgina filmdagi ijrosi uchun to'lanadigan mablag'ning qancha ekanligi haqida ma'lumotga ega bo'lib, kishining kapalagi uchishi hech gap emas. Mashhurlar kerak bo'lsa orol sotib olishi, katta mablag'ni xayriya qilishi tagida. Ularga oddiy ishchi umr bo'yi ishlasa ham topa olmaydigan darajadagi katta miqdorda pul to'lanishi yotadi. 1. Anjelina Joli. U 2010-yil Salt filmi uchun 20 million AQSh dollari gonorar olgan. Oltin Globus sovrindori va arsenalida 40 dan ortiq kinofilmlar bo'lgan aktrisaga eng ko'p gonorar Salt filmi uchun to'langan. Filmda aktrisa rus ayg'oqchisi rolini ijro qilgan. 2. Julia Roberts. U 2003-yil Mona Lisa tabassumi filmi uchun 25 million AQSh dollari gonorar olgan. Oltin Globus, Oscar, Emmy va BAFTA mukofotlariga sovrindor bo'lgani aktrisaga to'lanadigan haq miqdori ortishiga sabab bo'lgan. Mona Lisa tabassumi filmidagi roli uchun Julia 25 million dollarni qo'lga kiritgan. 3. Jim Carrey. U 2008-yil Hech qachon yo'q dema filmi uchun 35 million AQSh dollari gonorar olgan. Oltin Globus mukofotiga 6 marta nomzod bo'lib, 2 marta sazovor bo'lishga muvaffaq bo'lgan Jimning yutuqlari orasida Oscar yo'qligi kishini ajablantiradi. Shunga qaramasdan aktyor eng ko'p haq to'lanadigan kino olami vakillaridan biri hisoblanadi. 4. Leonardo DiCaprio. U 2010-yil Ibtido filmi uchun 55 million AQSh dollari gonorar olgan. Arsenalida 10 dan ortiq nufuzli kino mukofotlar bo'lgan DiCaprio karyerasi davomida eng ko'p gonorarni Ibtido filmida gavdalantirgan roli uchun qo'lga kiritgan. Odatda 20 million haq oladigan Leoning bunday summani qo'lga kiritishiga film rejissyorining filmdan tushgan daromaddan ulush ajratishni va'da qilgani sabab bo'lgan. 5. Jack Nicholson. U 1989-yil Batman filmi uchun 60 million dollar gonorar olgan. Oscarga 12 marta nomzodi qo'yilib, 2 marta sazovor bo'lishga muvaffaq bo'lgan aktyor Batmandagi roli uchun mukofotga ega bo'lmagan bo'lsa ham, Joker obrazini gavdalantirgani uchun karyerasidagi eng katta haq to'langan. 6. Sandra Bullock. U 2013-yil Gravitatsiya filmi uchun 70 million AQSh dollari gonorar olgan. Gravitatsiya filmida aslida Anjelina Joli rol ijro qilishi kerak bo'lgan, lekin noaniq sabablarga ko'ra ushbu rol Sandraga nasib qilgan. Bullock ushbu roli uchun nafaqat 70 million dollar gonorar, balki Oscar, Oltin Globus va BAFTA mukofotlariga sazovor bo'lgan. 7. Tom Hanks. U 1994-yil birinchi filmi Forrest Gump'da 70 million AQSh dollari gonorar olgan. 1998-yil ikkinchi filmida esa oddiy askar Ryanni qutqarish filmida 40 million AQSh dollari gonorar olgan. 2009-yil uchinchi filmi Farishtalar va Iblislar filmida esa 50 million AQSh dollari gonorar olgan. Forrest Gump suratga olinishidan avval film rejissyorlari natija muvaffaqiyatli bo'lishiga shubha qilgan va Tomga tushadigan daromadning 10%ini va'da qilgan. Oqibatda esa film eng yuqori reytinglardan o'rin olgan va Hanksga 70 million AQSh dollari to'langan. Oddiy askar Ryanni qutqarish filmi uchun 40 million dollar. 2009-yilda suratga olingan Farishtalar va Iblislar filmi uchun 50 million dollarga ega bo'lgan. 8. Johnny Depp. 2010-yil birinchi filmi Alisa G'aroyibotlar mamlakatida filmi uchun 75 million AQSh dollari gonorar olgan. 2011-yil ikkinchi filmi Karib dengizi qaroqchilari noma'lum sohillarda filmi uchun
yillik 6 million AQSh dollari gonorar olgan. Johnny Deppga ham hamisha eng yuqori narxlar to'langan. Lekin Alisa g'aroyibotlar mamlakatida va Karib dengizi qaroqchilari noma'lum sohillarda filmlari uchun olgan gonorari aktyor karyerasidagi eng katta mablag' sanaladi. 9-chi, Will Smith. U 2004-yil birinchi filmi Men Robotman filmi uchun 28 million AQSh dollari gonorar olgan. 2012-yil ikkinchi filmi Qora libosli odamlar 3 filmi uchun 100 million AQSh dollari gonorar olgan. Aktyor o'zi va ijrosiga bahosi yuqori bo'lgan kino olami vakillaridan sanaladi. Qora libosli odamlar filmining 1-2 qismlari uchun atigi 5 million dollar olgan Uilning ijrosidan keyin 3-chi qism ham mashhurlikka erishishiga ishonchi komil bo'lib, u 100 million AQSh dollari so'ragani buning isboti. Bungacha aktyorning olgan gonorarining eng yuqorisi Men Robotman filmi uchun to'langan 28 million AQSh dollari bo'lgan. 10-chi, Tom Cruise. U 2000-yil 1-chi filmi Uddalab bo'lmas topshiriq 2 filmi uchun 75 million AQSh dollari gonorar olgan. 2005-yil 2-chi filmi Dunyolar jangi filmi uchun 100 million AQSh dollari gonorar olgan. 2006-yil 3-chi filmi Uddalab bo'lmas topshiriq 3 filmi uchun 75 million AQSh dollari gonorar olgan. Aktyor Dunyolar jangida ishtirok etib 100 million dollarni olmaguniga qadar Uddalab bo'lmas topshiriq filmining 2-3 qismlari uchun to'langan gonorarlar karyerasidagi eng katta haq bo'lgan. Xulosa qilinadigan bo'lsa, aktyor 6 yillik aktyorlik faoliyati davomida 250 million AQSh dollariga ega bo'lgan.